Ota onaga mo'r odamlar. Ota onaga chiroyli uy chuvak. Ota onani poylang. Ota onangizni uy chuvak oldilariga bir vaqt bomdod namozni o'qigandan keyin eshikni taq taq uring. Chiroyli yeydigan vazlarni qo'yinga tiqing. Oparing. Onaxon, dadaxon, mana uni yeng deng. Qo'pol gapirmang ularga. Chiroyli gapiring. Qo'llardan oqqan yoshni yalang. Og'zlaridan chiqqan xamirni iskang. Ularga termiling. Qo'pol gap gapirmang, yuraklariga ozor bermang. Ularni oldida hushyor o'tiring. Og'anab yotmang ularni oldida, ko'zida. Yuraklariga ozor beradigan gapni gapirmang. Hushyor bo'ling ota onangizga. Ota onani chiroyli qarang. Deb duo qilaman.